2020 yılının o'tgan davri mobaynida viloyat hududida bolalar ishtirokida jami 28ta yo'l transport hodisasi sodir etilib, unda 7 nafar bola halok bo'lgan. 21 nafar esa turli xil darajada tan jarohati olgan. Mazkur ko'rsatkichlar bu boradagi ishlarni yanada kuchaytirish, hamkor tashkilotlar bilan birgalikda olib borilayotgan chora-tadbirlarni keng ko'lamda tashkil etishni taqozo etadi. Shu bois ushbu yo'nalishdagi ishlar samaradorligini oshirish, shuningdek yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida serqatnov yo'llar, chorrahalar, ta'lim muassasalari atrofida bolalarning harakatlanishiga ko'maklashish, barcha yo'l harakati ishtirokchilarining xavfsizliklarini to'liq ta'minlash maqsadida 2021 yilning 6-sentyabrdan 16-sentyabr kuniga qadar viloyat hududida hamkor tashkilotlar ishtirokida diqqat bolalar tadbiri o'tkazilishi belgilandi. Tadbirning dastlabki kuniyoq targ'ibot ishlari keng qamrovda olib borildi va maktablar qarshisida harakat xavfsizligi ta'minlandi. Bu kabi tadbirlar viloyat bo'ylab davom etmoqda.